qadrdon olarim mana azizlarim yaxshimisizlar charchamayapsizlar o'yinchiklaringiz qish o'qing'ir qilib qo'ndirib bu yoqda yugur yugur hozir bizada obed mana aziz muxlislarim hozir istoriya qo'ya olmayman lentaga hozir ajrata olmayman narsalar qo'yish kerak lekin mana shuncha sizlarni ko'p narsalar bilan xursand qilib hayron qoldirish payda yuraman просто hozir ishim juda ham ko'payib ketganligi uchun istoriyaga bir to'lqin bir narsa qo'ya olmayman ertangda xudo xohlasa mana shu oy oxirigacha hamma ishim жонный ishlarni tugatib olsam bitta dam olsam mana undan keyin yana portlatamiz instagramni полный istoriyalar lentalar xullas hammasini yaxshi ko'radigan muxlislarim mana yaqinlarim va qadrdonlarim uchun bo'ladi так что charchamanglar xayrli o'tsin zo'r o'tsin mazmunli o'tsin qiziqarli o'tsin xullas hamma yaxshi niyatlar hamma chiroyli gaplar xudo xohlasa sizlar uchun sizlarni yaxshi ko'raman o'zinglarni ehtiyot qilinglar qadrdonli aziz muxlislar yana albatta bo'lajak kelinlarimizga eslatma oktyabr oyigacha olmaliq shahrida joylashgan bravo video com kelinlar liboslariga aksiyalarimizni skidkalarimizni tugab bormoqda noyabr oyida to'yinglar bo'lsa ham oktyabr oyida bron qilib qo'yishinglar mumkin liboslarga qolaversa yangi kolleksiya yangi liboslar ham kelyapti yangi yo'ldagi bravo video com kelinlar liboslari saloni ishga tushdi bo'lajak kelinlarimizni taklif qilamiz o'zgacha obraz va boshqacha chiroyli ko'rinishga ega bo'laman desanglar marhamat taklif qilamiz welcome добро пожаловать qilib sizlarimiz kutib olishadi yangi yo'ldagi bravo video com kelinlar liboslar saloniga noyabr oxirigacha chegirma e'lon qilamiz to'ylar muborak bo'lsin aziz muxlislar yangi yo'ldagi galdagi salonni ochiq deb e'lon qildik xudo xohlasa mana bu salon oktyabr va noyabr oyida bo'ladigan to'ylar bo'lajak